2022 yil davomida ayrim mas'ullarning e'tiborsizligi, yo'llardagi nosozliklar va kamchiliklar, yo'l harakati qatnashchilarining qo'pol qoidabuzarliklari natijasida turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. 2021 yilga nisbatan solishtirilganda ularning soni ko'paygani yo'q. Lekin sodir bo'lgan bitta yo'l transport hodisasi ham achinarli holat. Bu kimningdir yoki kimlarningdir mas'uliyatsizligi va beparvoligidan dalolatdir. 2022 yil davomida respublika hududida jami 9902 yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, 2086 ta o'lim bilan bog'liq holatlarda 2356 nafar fuqarolar vafot etgan. Hodisalarning 7816 tasi tan jarohati bilan bog'liq holatlarni tashkil etib, ularda 9606 nafar fuqarolar jarohatlangan. Umumiy yo'l transport hodisalari soni 2022 yilda o'tgan 2021 yilga nisbatan 99 taga yoki 1%ga, o'lim bilan bog'liq holatlar 111 taga yoki 5.1%ga, vafot etganlar 70 nafarga yoki 2.9%ga kamaygan bo'lsa, tan jarohati bilan bog'liq holatlar 12 taga yoki 0.2%ga, tan jarohati olganlar esa 376 nafarga yoki 3.9%ga ortgan. Sodir etilgan yo'l transport hodisalari turlari, kelib chiqish sabablari, yo'l toifalari, transport vositalarining turi va ishlab chiqarilgan yili, haydovchilarning jinsi, yoshi, tajribasi hamda sodir bo'lgan hafta va vaqt kesimida tahlil qilindi. Kelib chiqish sabablari obyektiv hamda subyektiv o'rganildi. Misol tariqasida obyektiv sabablarga ko'ra 1017 ta holatda piyodalar o'tish joyi tashkil etilmaganligi, 1302 ta holatda yo'lni ikkiga ajratuvchi to'siqlar o'rnatilmaganligi, 214 ta holatda svetofor hamda tegishli yo'l belgilari o'rnatilmaganligi oqibatida ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lgan. Subyektiv sabablarga ko'ra esa 1577 ta holatda belgilangan tezlik me'yoriga amal qilmaslik, 845 ta holatda svetofor yoki yo'l belgisining talabiga rioya qilmaslik, 1046 ta holatda haydovchining tajribasizligi, 343 ta holatda esa boshqaruv vaqtida uxlab qolish ko'ngilsiz hodisalarni yuzaga keltirgan. O'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari o'tgan 2021 yilga nisbatan 5.1%ga kamaygan bo'lsa-da, Qoraqalpog'iston Respublikasida, Farg'ona, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida o'tgan yilga nisbatan ortish holatlari kuzatilgan. Misol tariqasida Farg'ona viloyatida 2021 yil davomida jami 1469 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lsa, 2022 yil davomida ularning soni 108 taga yoki 7.4%ga oshib, jami 1577 tadan tashkil etdi. Jizzax viloyatida esa o'tgan 2021 yil davomida jami 321 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lsa, 2022 yil davomida ularning soni 21 taga yoki 6.5%ga oshib, jami 342 tani tashkil etdi. 2022 yil 1 yanvar holatiga ko'ra, respublikamizda jami 3.821.869 ta transport vositalari ro'yxatda mavjud bo'lgan. 2022 yil davomida qo'shimcha 364.652 ta transport vositalari ro'yxatga olingan bo'lib, 2023 yilning 1 yanvar holatiga ko'ra jami transport vositalari soni 4.186.521 tani tashkil etdi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi statistika agentligining ma'lumotlariga nazar tashlasak, O'zbekistonda 2022 yil 1 yanvar holatiga ko'ra doimiy aholi soni 35.271.276 nafarni tashkil etgan. 2022 yil davomida ularning soni qo'shimcha 753.624 nafarga ko'payib, 2023 yil 1 yanvar holatiga ko'ra doimiy aholi soni 36.024.900 nafarni tashkil etdi. Muhtaram Prezidentimiz rahbarligida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini kamaytirish mavzusida 2022 yilning 11 fevral kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash yo'nalishida bir qator muhim topshiriq va vazifalar berildi. Belgilangan topshiriqlarga asosan 2022 yil davomida tizim faoliyatini takomillashtirish va yangi mexanizmlarni joriy etishga qaratilgan 6 ta prezident hamda 7 ta vazirlar mahkamasining qarorlari ishlab chiqilib tasdiqlandi. Mazkur qarorlar ijrosi 2022 yilda sodir etilgan yo'l transport hodisalarining sarhisobi hamda 2023 yilda yo'lga qo'yilishi zarur bo'lgan choralar va istiqbolli rejalarni belgilash maqsadida Ichki ishlar vazirining o'rinbosari, Jamoat xavfsizligi departamenti boshlig'i general-mayor Bekmurod Abdullayev rahbarligida yo'l harakati xavfsizligi xizmati hamda hududiy boshqarmalar mas'ullari ishtirokida tanqidiy muhokamaga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. 2022 yil davomida sodir etilgan har bir yo'l transport hodisasi tahlilli guruh tomonidan ilmiy jihatdan atroflicha o'rganib chiqilgan bo'lib, har bir hudud bo'yicha yo'l transport hodisalarining sabablari, omillari, turlari haqidagi ma'lumotlar alohida-alohida chuqur yondashilgan holda tanqidiy ko'rib chiqildi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash bo'yicha samarali ishlar tashkil etmagan, o'z xizmat vazifasiga mas'uliyat bilan yondashmagan bir nafar xodimga nisbatan qattiq hayfsan, 22 nafar xodimga nisbatan hayfsan, 6 nafar xodimga tanbeh intizomiy jazo chorasi belgilandi. 21 nafar mas'ullar birinchi chorak yakuniga qadar hududda yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha samarali ishlarni tashkil etmasa, egallab turgan lavozimidan ozod etilishi to'g'risida ogohlantirildi.
Shuningdek, ma'lumot o'rnida yo'l harakati xavfsizligi xizmat sohasida 2022 yil davomida xizmat faoliyatida yo'l qo'ygan kamchiliklari uchun jami 31 nafar xodimlar egallab turgan lavozimidan ozod etilgan. Yuqorida aytib o'tilganlar 2022 yilda yo'l qo'yilgan kamchiliklar, olib borilgan chuqur tahlillar va xulosalardan kelib chiqib, yo'llarda harakat xavfsizligi barqarorligini aniq istiqbolli rejalar asosida ta'minlash maqsadida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini kamaytirish bo'yicha ishlar samaradorligini oshirish to'g'risidagi farmoyish tasdiqlandi. Mazkur farmoyish yo'l transport hodisalarining oldini olish bo'yicha maxsus dasturni, viloyatlar, shahar tumanlar va mahallalar kesimidagi yo'l xaritasini hamda tarmoq jadvalini o'z ichiga olgan bo'lib, farmoyish asosida batafsil tahlillarni olib boruvchi mutaxassislardan iborat ishchi guruhi tashkil etildi. Ishchi guruh mutaxassislari sutka davomida respublikada sodir etilgan yo'l transport hodisalarining sabab va omillarini o'rganadi. Tarmoq jadvali asosida yo'l transport hodisalari hisobi bo'yicha hududlarni yashil, sariq va qizil toifalarga ajratadi, avariya o'choqlarini aniqlaydi va ularni bartaraf etish bo'yicha aniq choralarni belgilaydi. Yo'l transport hodisalarining oldini olishda manzilli rejalar bilan samarali ishlar tashkil etilishini ta'minlash maqsadida yuqorida keltirib o'tilgan farmoyish asosida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining tajribali xodimlari Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar hamda viloyatlar bo'yicha har bir hududga alohida biriktirildi. Farmoyish va unda belgilangan talablarning asosiy maqsadi 2023 yil davomida respublika hududida yo'l transport hodisalarini kamida 15%ga qisqartirishdan iborat. Shuningdek, hududlarda yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va qoidabuzarliklarga qarshi kurashish bo'yicha mahallabay ishlash tizimi samaradorligini oshirish to'g'risidagi farmoyish ham tasdiqlandi. Farmoyish bilan mahallalardagi kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish, yo'l infratuzilmasi ahvolini o'rganish va nazorat qilish, ijtimoiy obyektlardagi harakat xavfsizligini ta'minlash, hududlar bo'yicha o'z vaqtida profilaktik tadbirlarni tashkillashtirish, haydovchilarni tayyorlashni nazorat qilishning mahallabay tizimi sinov tariqasida joriy etildi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari mahallalarga hududdagi kriminogen vaziyat, transport vositalari soni, aholi soni, avtomobil yo'llarining uzunligi, transport vositalarining oqimi, ijtimoiy obyektlar sonini hisobga olgan holda biriktirildi. Xullas, xodimlar faoliyati avvalgidek viloyatlar miqyosida emas, balki har bir shahar tuman hamda ularda joylashgan mahallalar miqyosida ko'rilgan samarali ishlar bo'yicha baholanishi yo'lga qo'yildi. Yig'ilish so'ngida barcha mas'ullar 2023 yil davomida yo'l transport hodisalarini oldini olishda bor kuch va imkoniyatlari bilan samarali ish olib borishlari, yo'lda har bir inson xavfsizligini ta'minlash birinchi galdagi vazifa ekanligini unutmasliklari ta'kidlandi. Yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklardan to'g'ri xulosa chiqarish va har bir rahbar o'z hududini xavfsiz hududga aylantirish vazifasi topshirildi.